Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ ва баракатуҳ. Хуш омадед канали Исломбек Султан. Дӯстони азиз, дар инҷа 11 сар ана қушқуру ахтабарраҳои эм хӯрдагӣ тайёранд, бародаро. Ҳамаша дар як фурӯхта мешавад. Ана, бародаро, то охири наворо тамошо кунед, мефаҳмонем ҳамаша, иншоаллоҳ. Hurmatli obunachilar, xush kelibsizlar Islombek Sulton kanaliga. Mana shu yerda 11 bosh ana qo'chqor, ya'ni ikkitasi qo'chqor qo'zi, to'qqiztasi axta qo'zi. Hammasi sotiladi, jem degan tayyor, ko'rib turganlaringizdek. Bemalol olib qo'ysangizlar, уже tayyor bo'lgan maqsad. Nomerlarni qoldiraman, telefon qilib gaplashishlaringiz, olishlaringiz mumkin. Бародар aziz, telefon raqami мемонам, бемалол занг зада харидор кунед мешавад. Адресашон бошад дар ноҳияи Ёвон. Дар маълумот пурра аз соҳибшон мегиред. Hurmatli obunachilar, to'liq ma'lumotni yana egasidan olasizlar. Adres Yovon rayonida. Ana, narxlarga keladigan bo'lsak, 3900 somondan yana kamroq muomalasi bor. Egasining taqriban 40 kilodan ziyod go'sht qiladi deyapti. Hay, yana borib ko'rib, maslahat qilib olasizlar. Бародар aziz, ana sohibиш мега, ай 40 кило зиёд аниқ гӯшт дорам, мега, ана гӯшти тозаш. Хай, иншоаллоҳ, боз аз пеш рафта дида, иншоаллоҳ, харидор мекунед. Зиндаву саломат бошед. Jonlaringiz ham bo'lsin, qo'llab-quvvatlab turganlaringizdan hammalaringizdan minnatdormiz.